oldindan agar ssenariyni bilganimizda yoki taxmin qila olganimizda aniq ssenariyni, futbol unaqa jozibali o'yinga aylanmagan bo'lardi. Millionlab, hattoki milliardlab futbol ishqibozlarga ega bo'lmasdi. Finallarda doim ssenariy bir xil bo'ladi. Jamoalar bir-biri bilan chempionatda qancha o'ynagan bo'lsa ham, final bu final, bitta o'yinda sovrin uchun imkoniyati bor. Shu bois dastlabki daqiqalarda baribir o'z-o'zidan ikkala jamoa ehtiyotkorlikni birinchi o'ringa qo'yadi. Hujumkor unaqa futbol kutmayapman. Qachon hujumkor o'yin boshlanishi mumkin? Goldan keyin. Istalgan jamoa gol ursa, shundan keyin jamoalar ochiladi. Favoritga keladigan bo'lsak, maydonda Navbahor favorit bo'ladi. Navbahor yutadi. Tribunalarda menimcha Andijon muxlislari yutadi.